Diplomimni oldim, o'z yo'limni topdim degan Otabek bugun o'z singlisini nomusini himoya qilish uchun panjara ortida. Diplomni oldim, o'z yo'limni topdim. Nogiron qizning otasi bizga bergan ma'lumotlarga ko'ra, aynan tungi soat 2 da mana shu yo'lakchadan mast holatda shu mahallaning fuqarosi aqli zaif qizga tajovuz qilish uchun hovliga kirib boradi. O'sha kuni voqea shunday bo'ldiki, biz mana shu xonadonda, mana shu uyda yotaman men. Mana shu eshikdan, mana shu yerda ona bola, o'g'lim, uchovimiz mana shu xonadonda yotamiz. Tungi soat 2 lar chamasida qizimning xonasidan qandaydir baqiriq eshitildi. Ha dedim, nima bo'ldi ki? Men o'rnimdan turdim-da, yugurib ichki kiyimim bilan chiqib qaradimki, mana shu beylab mix bilan beylab qo'yardim. Har kuni ko'zim ipga tushdi. Qarasam, ip yechilgan holatni ko'rdim-da, eshitdi shunday ochib kirishimni ko'rdimki, shunday svetni yoqqan holatim bo'ldi-da, ko'zim neni ko'rdimki, qizim mana shu yerda shu pechkantayda yotardi. Yotgan holatini endi qanday qilib tasavvurlab berishim juda ham qiyinki, yopinchig'i adyol bilan boshini o'rab bekitib olgan. O'zini holatini ko'rsangizki, kapshonkali bo'lgan ekan, mana shunday holatga kelganda ustida yotibdi. Yotib qizimni ko'ynaklari ko'tarilgan ahvoli ki, endi ne darajadagi men o'zimni tasavvur keltirib yetib bera olmayman u holatda ki, u shunday turib menga baquvvatligi bo'lganligi uchun shu yerda bir qo'lida shimi yo'q, bir qo'lida meni itarib mana shu yerdan chiqib mana shu yerga itarib tushirib ketdi. Nogiron qizini nomusini himoya qilaman deb holat ustiga kirib qolgan otaning vajohatini ko'rib fuqaro qochadi. Men o'zimni o'ng'ardimda uni orqasidan quvib mana shu yerdan kirgan bo'lgan joydan quvib ketdim. Oyog'imda yolang oyoq qishdi kuni bo'lganman. O'sha borib bir 500-600 metrmi ushlab urib, uni duvaldayamdan ushlabman, uribman, tepalab pachani chiqaribman. Shu paytda qizning akasi Otabek nima bo'layotgan holatdan bexabar bo'ladi hamda kelib otasini ajratadi. Orqamdan o'g'lim yetib borgan holatni eslayman. Dada, bo'ldi, buni qattiq endi urmang, faqat hozir men ichki ishlarga chaqiraman. Qolganini ichki ishlar hal qiladi, dada, qo'ying, urib o'ldirib qo'ymang degan holat bo'ldi-da, shu bilan ichki ishlarni chaqirishgan bo'libdi. Uni damasiga yuklab yo'lda ketguncha so'kinib ketganini eslayman. Chiqsam, banisidan chiqsam, hali seni baribir bir kunmas bir kun o'ldiraman deb so'kinib ketgan inson, keyin oradan bir necha soatlar o'tgandan keyin o'lib qoldi degan xabarni eshitdim-da men. Kelajagi bor bola edi-da. Meni bolamda 18ga to'ldi-yu, shunday 5 yil surok berib qamashib qo'ydi. Nimaga meni bolamni nohaq qamashdi? Men noroziman. Hurmatli prezidentimiz ko'rib turgan bo'lsa, adil qaror chiqarsin. Meni nogiron qizimni boshiga kirgandi himoya qilgan u uka, hurmatli otalar, ukalar, akalar, agar sinilaringni, qizlaringni, opalaringni boshiga shunday iblos kirib, nomusini bulg'asa nima qilardilaring? Meni bolajonimga yengillik berishsin. Agar shu qamalmaganda mana 95 kun qamoqda o'tirgan bo'lsa, qo'lida hunari bor edi, elga xizmat qiladigan bola edi. 95ta kasni shim tikardi, kuniga bittadan tikkanda ham, ikkitadan tikkanda ham 190ta tikardi. Shu xalqqa foydasi tegan bo'larmidi? Bolajonimga oilani qadrlashdi, vatanni qo'riqlashdi, qadrlashdi. Inson bo'lib o'sishdi. Miyasiga qo'yib tarbiyalaganman bolajonimni. Akramov Otabek haqida gapiradigan bo'lsak, Akramov Otabek qishlog'imizda yaxshi xulq-atvorga ega bo'lgan yoshlarimizdan biri hisoblanadi. Mehnatkash. U mashhurishtonimizdagi chevarxonada shogird bo'lib tushib, o'sha sertifikat olishgacha yetib borgan yaxshi kadrlarimizdan bittasi. Uni kelajagida biz katta umid bog'lagan edik.
Bu Akram Otabek hakkında Bramat'ta bir yaman hulkatuvarını biz görmedik. Bir mahallede bir kışlarda yaşayıp durup, fakat kattaki hürmeti, kişiye izzeti güvah bugün biz olacağız. Ben Abdülhayat Bektaş, Başıdan Bektaş Aile Karhanası'nın rehberi. 2017 yılından beri faaliyet yürütüyle Aile Karhanı teşkil kılıp, şu yerge şu uzunluğundan çıkartken yaş kadırlardı, işe cevap olup, şu devletimiz yetiştirip etken, kadirlerde iş bilen təminləşdi doğrusu da birgən tapşırıqları gələb edib, iş onu yarattık. 2017-ci ili Akram Fatabik dedələri muhtarəkən bizgə şu günərizgə qızıqıbdı, şu litimizdə bir tərbiyələ verindir müracaat bilen gelişkən. 2017-ci ili Atabik'də biz şagirdlik ağamız. Ondaki qabiliyyatı, ondaki qızıqışı görüb-görüb onun kabiliyatını bir hücretli tarzda faaliyet yürütüşünü inovatka alıp tırışkalıgı bilen cemaatimizde o zorunu taptı. Çünkü aslında bolları ancak uyanıp alıp bunu. Katta katta ricelerde amel ve aşırıçta niyatı durdu. Dolayısıyla ümit kıpalamız yengil verişliklerini